5-yilda, 10-yilda, 15-yilda. Anne kazanmışlar bana bunu yapayım. Shu jazirama o'tgan chidasizlar. To'snisi nongan qilib o'zim ishlayotgandim, ishlolmayapman. To'yxonalarga borib, boshqalarga borib ishlab kelardim. Birinchi turtga martaman bor. Og'riq beradi, lekin qilmanga o'zimga o'zim. 6 ta farzandni bir o'zingiz yolg'iz ona qanaqa boqasiz, yig'ishini, hammasiga yetkazishni qanaqa qilib? Birinchi turtda Allohdan so'rayman. Qo'limdan kelgancha. Qolganiga shukr, amallayapmiz. Ikkinchi o'g'lim arava tortadi, ko'ktiradi. Xil paytda bular olib kelib beraman, narsa imkonim boricha parishon so'g'in qilib ipitlardan berishganlarni olib keladi, ishlar sotishadi amallar. Kunim shu. Nima ovqatlar qilib yedirasiz bolalaringizga? Kachkadan hech narsamiz yo'q. Faqat kachka bilan o'shangacha olib keladi. O'zimiz bir şey yo'q. Ijarada o'tirgan joyimizda tepa qo'shni bolalar ikkinchi o'g'lim ovqat qilayotganda kuzatibdi. Salimni uchun faqat kachka izladi. Imkonim yo'q shu narsadan aytsam ustimizdan kulgan odamlar ham bo'ladi. Faqat kachka yoziladi. Bu ijara uy bu. Ha, ijaramiz. Qancha pul to'laysizlar? Biz dollar to'laymiz. Hozir boy to'rs plan bera olmadik. Chiqaz olaman degan 2 kun chiqimdan bir ishonmayapti, chiqib ketyapti. Yo'q, hozir mana shunaqa mazamni o'z ko'riga o'tgani ham ko'ryapti. Sabab turing deb tushuntirib qo'yamiz. Ozgina kutolmaysizmi? 6 ta bola bilan ko'chaga chiqarib yuborgandan o'sha uyi aniq bo'lguncha hech bo'lmasa kutib turolmaysizmi bir yordam qilib? 5-yilda, 10-yilda, 15-yilda, 20-yilda ben oy tugatyapti. Ben yana ketdim bilaman buni. Sen bana kerak emas paytib kelyapti o'sha. Bergan. Maqbulni ben sochmani so'rasa yetadi. Pul bersa men soch pulimni berib qo'ysa, men bularga ishdan demayman. Ishim ham bor. Hovlida bor yashab kelganmiz. Odamlarni vagonida bor yashaganmiz. Odamlar vagon berishgan o'sha yerda anaqa o'tirib jamalagan joy bo'lganda o'sha yerga borib biz ovqatlar qilib berganmiz shularga. Shu yerdan tirikchilik qilib yurganmiz bolalar bilan. Bakarashga berishadi, vaqti kelsa shunaqa qilib imkon boricha o'zimizni ro'zg'orimiz amallab, kunimizni shunaqa amallab ko'rganmiz. Chunki vaqti kelsa bitta ko'rpachasidan ko'chada yotgan kunlarimiz bo'lganda, bitta ko'rpachani shuni ko'rpani yopib shu farzandlarim bilan ko'chada yotgan paytim ham bo'lganda, o'sha paytda ham hech qaysini hech kimga bergim ham kelmagan. Hattoki bir farzandim arava itaradi, 12 yoshar o'g'lim arava itaradi. O'sha 10 ming narsa olib kelsa, shu ro'zg'orga amallab kunimiz ko'rganda, balki to'g'risi hech qachon buni og'ir vaziyat deb o'ylamayman. Chunki shu jaziramalarda o'tganim bu chidaz emasdi. Chunki Alloh suygan bandasiga mana sinovlar berib buni og'ir ishlarni sababchi qildi. Xudo xohlasa hammasi Allohdan bu. Hakan plan ko'psi, oyun planlar ko'psi. Anne kazanmışlar bana bunu yapayım. Allah bize chiroyli uy bersin. Uy bersinmi? Misol uchun 10 ming bersa ham, 3 ming bergan taqdirda ham, shu berganiga ham Alloh rozi bo'lsin. Vaqtinglarni ajratganlarga ham rahmat, kattakon sizlarga. Berayotgan odamlarga, saxiylarga kattakon rahmat. Hozir mana shunaqa holat bo'ldi, biz to'g'risi boya ichkarida holatni ko'rishingizni hal qilmasdan keta olmadik. Biz dollar to'laymiz. Boy to's plan bera olmadik. 5-yilda, 10-yilda, 15-yilda, 20-yilda ben oy tugatyapti. Shuning uchun agar xafa bo'lmasangiz, o'sha 1 oylik nimasini o'zini o'tkazib tursangiz bo'ladimi hozir? Xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa bo'lamiz. Shunchalik berayotganingizga rahmat. Qancha tushibdi bu? 10 million o'tkazyaptilar. Qarang siz xudodan so'radingiz.
birini so'radingiz, mana o'rni berdi. Allohim shunchalik qilganga rahmat sizlarga. O'tkazgan odamga men rahmat deyman bolalarim nomi bilan, o'zim nomi bilan. Rahmat. Bularni usti-boshiga qaradik, osh-ovqatlariga qaradik. Alloh bizni holimizga qaraydi endi. Muammolaringiz yo'qmi? Qutula olmayotgan, xastalaringiz, kasalliklaringiz yo'qmi? Ertangi kundan shunchalik xotirjamsiz? Allohdan so'rab yotgan, iltijo qilayotgan orzu niyatlaringiz bor, yechilmayotgan muammolaringiz bor. Shularni yechimi kimnidir muammosini hal qilishingizdek. Mana shu qadar yig'lab yotgan xonadonlar bor, onalarimiz bor, ayollarimiz bor, singillarimiz, o'g'il qizlarimiz bor. Yetkazishimiz kerak joyida. To vaqt bor ekan, kiyintirib qo'yib, osh-ovqatiga qarab, Allohning roziligini topib, farz amalimizni, burchimizni ado etishimiz shart. Vaqf xayriya jamoat fondi. Birgalikda biz katta kuchmiz.